Assalomu alaykum, sadoq sentra mashqadan. Bugun sizlarga hammaga sevimli bo'lgan Deepin Bike o't haqida ozgina ma'lumot berib o'tmoqchiman. Birinchi bo'lib, ularni parvarishida e'tiborga ega bo'lgan narsa bu ularning havoni namligi. Hamma biladiki, Deepin Bike hamda ko'p pullarimiz trafikski o't hisoblanadi. Bular nam havoda o'sishga moslashgan va bilamizki, O'zbekistonning havosi nam emas, aniqsa yozda havo juda qurib ketadi. Chanchmaslarga tavsiya etaman, mana bu pulverizatorlar bilan vaqtingiz bo'lsa har kuni, bo'lmasa kamida haftasida bir marta bularni mana bu cho'miltirib turishingizni tavsiya etaman. Bu havoni namlantirib turadi va bular nimaqa nam havoda mazza qilib o'sadi. Keyingisi o'sgandan keyin ko'pchilikda foyda bo'ladigan qo'rquv bu Deepin Bike'ning barglarining sarg'ayishi. Deepin Bike o'sgandan keyin barglari sarg'ayib to'kilishi bu odatiy hol. Bularni qo'rqish kerak emas. Sarg'agan barglarni tegidan kesib tashlaymiz va tegidan bular bolni chiqaradi yana. Kust har doim pishni bo'lib turadi, masalan, chiroyli bo'lib. Keyingisi bike'larning yaltillab turishi va masalan katta-katta bo'lishi. Bilamizki, ko'pchiligida Deepin Bike'ning barglari bor-bor kichkina-kichkina bo'lib ketadi. Bu oziqani yetmasligidan va mana bu yaltirami rangi bledni bo'lib ketadi. Shuning uchun men sizlarga Bonafortning Zdorovye degan aynan Zdorovye degan seriyasini tavsiya etaman. Bu Krasatadan, Krasata seriyasidan farqi shundaki, Krasatalar gulli degan gulli uchun, misol uchun orxideya gullab bo'lgandan keyin ularga qilsanglar, bu paxtorni gullatadi. Zdorovye seriyasi bunaqa vechni zelenli, dratsiyani, palma, Deepin Bike'lariga bike'larini katta-katta qilib, yaltiroq qilib, pishni, moshni qilib beradi. Deepin Bike biz o'zimiz ham shuni ishlatamiz. Sifati chotki. Keyingisi bularning gullashi. Ko'pchilik Deepin Bike, Aglanema, Zamiakul kislami gullashini ko'rib xursand bo'lib ketadi, lekin afsuski gul sizlarga hech nima yaxshilik olib kelmaydi. Chunki gullagani bilan u urug' bermaydi, berib qo'ysam urug'dan chiqmaydi baribir. Sizlar faqatgina gul gullaganda bor kuchini gulliga beraveradi. Sizlar faqatgina vaqtingizni yo'qotib qo'ygan bo'lasizlar. Gul ham oziqasini unga beraveradi. Umuman o'smaydi. O'shaning uchun gulini ko'rishingizlar bilan tegidan kichkina gul chiqaradi. O'sha gulni tegi bilan sindirib tashlashingizni tavsiya etaman. O'shanda gul hamma kuchini barg yib beradi, masalan katta-katta gullab turadi. Keyingisi yana katta muammo bu suv quyish masalasi. Ko'pchilik bu gullarni ustidan ozgincha suv quyadi, tegidan tarelkasidan suv quyadi, lekin bu suv quyish bizani qilimda tez qurib ketadi va bilamizki, bularni ildizi juda ham nozik. Qurib ketgandan keyin ildizlar o'rtib qo'ysanglar, bu gul ancha qiynalib qoladi. O'shaning uchun masalaga bo'ktirish sistemasini tavsiya etgan bo'laman. Ya'ni, bu o'chiruv